Buxoro viloyati bojxona boshqarmasi va davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan G'ijduvon tumanida qoradori 2024 keng qamrovli tezkor tadbirlari o'tkazildi. Ushbu jarayonda tumandagi xonadonlarning birida fuqaro giyohvandlik o'simliklarini uyida yetishtirayotgani bilan bog'liq holat aniqlandi. Anaqa daraxtmi aka? Bilmayman aka. O'zi chiqqan buni. Men ekmagan buni. Yo'q. Mas, bog'ish bilan bog'langan, ular yo'qda ham. Mana bu yerda mana. Matolar bilan. Gumonlanuvchi fuqaroning yashash xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilgan vaqtda yer maydonida 8 tub kannabis giyohvandlik o'simligini ekib, parvarishlab kelayotganligi aniqlandi. Shundan so'ng mazkur o'simliklar ashyoviy dalil sifatida olinib, hozirda holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Shuningdek, Toshkent xalqaro aeroporti chegara bojxona posti xodimlari tomonidan tarkibida kuchli ta'sir qiluvchi modda bo'lgan 9000 donadan ortiq kofeylar to'xtatib qolindi. Aniqrog'i, Istanbul-Toshkent yo'nalishi bo'yicha uchib kelgan fuqarolarning qo'l yuklari belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazilganida, uning ichida sifat ko'rsatkichlarini tasdiqlovchi va hech qanday ruxsatnomasi bo'lmagan jami 9210 dona bioaktiv moddalarga o'xshash kukunsimon kofe mahsulotlari borligi aniqlandi. Mazkur moddalar ekspertiza xulosasidan o'tkazilganda, ularning tarkibida sibutramin va kofein moddalari mavjudligi ma'lum bo'ldi. Eslatib o'tamiz, sibutramin moddasi Vazirlar Mahkamasining 2023 yil 19 avgustdagi 399 sonli qarori bilan kuchli ta'sir qiluvchi moddalar ro'yxatiga kiritilgan bo'lib, uning respublika hududida muomalasi cheklangan hisoblanadi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan.